Ne tortinye? Numartla. Bittasiyam haber olmaydı ya. Bittasiyam. Bittas maktab bitir bitip ketken. Bittas üniversite bitir bitip ketken. Bittas blogger, aktyor, rejissor bo'lib ketgan. Kim bo'lsang o'zingga insongarchiligingni yo'qotma. Mana sen har doim yonimdasan. Orqamdan qolmaysan. Vay jallod. Ne qara u? Ne qara? Jonga tegdilaring ha sizlar. Jonga tegdilaring ha? Tushunmovchilik? Nima tushunmovchilik bo'ladi? Ha? Nima tushunmovchilik bo'ladi? Menga qara, turq tarovatning sabzavotlar basharanga qoshig'im. Qoshiqdan keldim. Qoshiq? Bugun choyxona bor. Qara u, bitta savol beraymi? Bering, o'g'lim. Bitta savol beraymi? Ha, o'g'lim, bering. Tasavvur qil, mo'jiza bo'lib erkak kishiga aylanib qolsa, nima qilasan, ha? Okajon, bu nima qilganingiz? Mashina o'zimniki bo'lsa, keyin chetga turgan bo'lsa, rasmga olib sotmoqchi edim mashinani, oka. Yo'q. Xullas, bugundan oramiz ochiq. Men ketdim. Ketsang ket. Sochimdan ko'p oshib. Basharanga qo'shiq. Basharanga qo'shiq. Haqiqat yer yuzida qolmagan. Sirlar sirligicha qolmagan. Hali siz turkun Toshkentda yurib, shaharlik bo'lib qoldingizmi? Agar tilga kirsa, qamalib ketishingiz mumkin. Mana siz tashlab ketgan, siz xo'rlab ketgan birinchi muhabbatingiz. Sevaman sultonim deysan. Hayotim quvonchim deysan. Ertalabgacha tirnalab chiqding-e? Yangangam buni tirnalamagan. Bilaman 20 ming so'm emas. Bilaman 10 ming dollar emas. 20 ming dollar uchun urushga qatnashmoqchimisiz? Bilaman 20 ming dollarga urushdan so'ng tinchlik, xotirjamlik xohlamaysiz. Lekin men topdim. 20 ming dollarsiz ham tinch, xotirjam yashash yo'lini topdim. Ularni ko'rsatib aytaman. Topdim. Tushunsa joydan. Xullas, mana hozirgi kunda eng yaxshi rollari bilan muxlislar e'tiboriga tushib qotgan ajoyib aktyorimizni biz hozir daramizga taklif qilamiz. Marhamat. Alamat. Rahmat kelganingiz uchun boshim ko'kka yetdi. Rahmat. Numartla. Bittasi ham xabar olmaydi ya, bittasi ham. Bittasi maktab bitir bitib ketgan, bittasi universitet bitir bitib ketgan. Bittasi blogger, aktyor, rejissor bo'lib ketgan. Kim bo'lsang o'zingga insongarchiligingni yo'qotma. Mana sen har doim yonimdasan. Orqamdan qolmaysan. Bo'la. Bu yoqqa kel. Mamma? Ha, sen. Isming nima? Ismim Kinyas. Kinyas? Sizchi? Meni Karan. Ho, Karan. O, Kinyas. Aha. Qayerga ketyapsan? Men hali o'rtog'im tug'ilgan kuni edi, o'shanga to'rt oldim. Borib bir betiga urib kelay. O, Kinyas. Qo'rqmoq. Jonga tegdilar, nasi? Ha? Shunaqa modda qilib, shunaqa urib odat qilib. O'rtog'lar, to'g'ri tushuninglar. Bu yaxshi emas. Bu isrofgarchilik.
Kanı madaniyat, kanı marifat. Kine, bana şu tortunu, nöbet kılıp, uşa bolanı, bizi görgeyle kura, bana kodurunu, kiti görsen demeydin. Mavlidaxon? Ha, Mavlidaxon. Labbi oyijon. Mehmonlarga choy olib kel qizim. Qo'l bo'ladi oyijon. Endi so'raganda aybi yo'q. Bu qizingizning ma'lumoti qanaqa? Bu qizim institutni birinchi kursda o'qiyapti. Ha? Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Ketsin yigitlar. Endi mabodo deyman, mabodo yana boshqa farzandlar yo'qmi? Endi nima desam ekan, endi bor, lekin bo'lmaydi-da. Nega bo'lmaydi? 8 sinfda zo'rg'a bitirib o'qimayman deb turib olgan. Yo'g'i? Ham uni ustiga shu gumburlagan, gursillagan qiz. Ovqati zo'r qiladi demoqchisiz? Yo'q. Ovqati zo'r yeydi. Chaqiring. Chaqirin bizga ana shunaqasi kerak. Chaqiring. Feruzaxon. Ha, Feruzaxon. Choy olib kel qizim. Uf, choy, choy. Namcha ko'p choy ichadi bular hozir. Aytdim-ku, gumburlagan. Menga qarang. Mana shu qizingizga uylanaman. Gap bitta. Gumburlagan qiz bitta. Ilohimin, yosha baxtida. Namunali sovchilar uyimizga har kun kelar. Ha, jura, yaxshimisan? Ha, magazingami? Ha, magazinga. Shetkola chim tozalagani. O'zingchi? Ha, men bumaga olaman. Tozalagani. Joralarim mushik, joralarim kurtoy.